Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biza Toshkent shahar BAO kompaniyasini mana bunday katta skladini ichida o'tiribmiz. Xo'p, videomizni oxirigacha ko'rsanglar, bu videomiz qanday mavzuda ekanligini bilib olasiz. Ya'ni bu videomiz chorvachi akalarimiz uchun aynan qiziq video bo'ladi. Chorvachi akalarimiz bitta like bosib qo'yishni unutmanglar. Yem-xashak sotadigan aka-ukalarimiz bo'lsa, biladilar, mana bunday drabelkalarni ishlatadilar. Bu kompaniya Xitoydan birinchi qo'l mana shunday sifatli drabelkalarni mana shu skladga olib kelib, O'zbekistonning 12 ta viloyati bo'ylab tarqatayotganlar. Bitta bu drabelkadan tashqari yana qo'shimcha har xil uslubdagi drabelkalarimiz bor ekan, texnikalarimiz bor ekan. Hozir Umidjon akamizdan mana shu texnikalar haqida sizlarga qisqacha ma'lumot olamiz. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, BAO kompaniyasidan jaydari drabelkamiz Xitoy zavoddan to'g'ridan-to'g'ri shu joyga yetib keladi. BAO skladimizga birinchi qo'l 12 ta viloyatga shu joydan tarqaydi. Buni sizlarga tushuntirib o'taman. Sof og'irligi 60 kg bo'ladi. Mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Motorlari toza 4 kW bo'ladi. Bularda yolg'on birkalar yo'q. Mana ochilib yopilishlari ham juda ham oson. Hozir birinchi o'rinda motorini ko'rsatib o'taman. Keyin bu mahaviy qismiga o'tamiz. Mana bu to'rtburchak korpusli bo'ladi. Bu to'k tanlamas motor bo'ladi aka. Kam tokka ham ishlaydi. Kam tokka ham bemalol ishlayveradi. 150 dan tepasi 250 ta pastiga ishlayveradi. Necha tok ishlatayotgani bu dachidan ko'rsatib turadi. Necha tok ishlatayotgani bu jarayonda ko'rsatib turadi. Mana bu avtomatlardan o'chirib yaqib foydalanishi mumkin bo'ladi. Bemalol. Uzun admotkali bo'ladi. Bularimiz alyumin admotka. Shuning uchun kam tokka bemalol ishlaydi. Mahaviy qismlari aka. Bu chekalari e'tibor bersangiz mana kuydirilgan. Ancha munchaga, kalyonli bo'ladi, o'tmas bo'lmaydi. Hammasi bo'lib 20 ta, 12 ta pichoq, 8 ta molotoq bo'ladi. Va mana bu listiga e'tibor berib qo'yasizlar. Juda ham qalin qilib buyurtma asosida olib kelganmiz buni. Asosiy qismida. Asosiy qismi yuragi bo'ladigan shu mahaviy bilan motori bo'ladi. Juda ham qulay qilib ishlatilgan. Mana bularni solasiz, oson. Rezina ham bor ekan o'rtasida, ya'ni havo chiqib ketmasligi uchun rezina ham qo'yilgan. Mana bunisi ruchka qilib oddiy. Mana. Bundan qatirib qo'ysangiz bo'ldi. Ranglari har xil bo'ladi. 3 xil rangida kelgan bizga hozir zavod tomonidan berilgani. Shu holatda donda mana bu zavod tomonidan berilgan o'zini filtrlar deymiz, 4 xil elagi. 4 xil, 2 ta donga, 2 ta hashakka bo'ladi. Bunisi quruq hashakka, dumalog'i, bunisi ho'l hashakka. Mana bu doni esa sotasi bilan chiqaradi. Bu Makka bug'doyda o'ziga. Xo'p, Umidjon aka, mana shu drabelka qanday mahsulotlarni o'tkazadi? Misol chorvachilikka qanaqa yem mahsulotlar bo'lsa, xohlagan razmerini qo'yib turib chiqarib bersa, bu drabelkadan chiqqan don mahsulotlarni, hashak mahsulotlarni umuman isrof bo'lmaydi, xudo xolasa. Tushunarli. Endi mana shu drabelka, mana shu drabelka 1 soatda qancha mahsulot ishlab chiqarishi mumkin? Avvalo ho'l qurug'iga qarab bo'ladi. Don mahsulotlariga keladigan bo'lsak, 1 soatiga bu mayinida 300 kg chiqaradi, yirikroqda esa 500 kilogacha chiqarib beraveradi. Endi buni sotasi bilan chiqaradi yoki bug'doy, donda o'zlarini, makkani o'zlarini chiqarishadi. 300 dan 500 gacha chiqarishi mumkin bo'ladi. Setkalarni ham mana solish juda ham oson. Mana don chiqarmoqchi bo'lsa, mana yonboshdan almashtirishi mumkin bo'ladi mana. Oson. Juda oson. Juda ham oson bo'ladi mana. Juda ham oson. Mana bu donniki. Agar o't chiqarmoqchi bo'lsa, mana buni chiqaradida. Mana o'tga mana bularini qo'yib turib almashtirish oson. Bu yerda turli xil mana shunday drabelkalarni topishingiz mumkin. Aholiga xizmat ko'rsatishga, yem do'konlarga katta drabelkalarimiz bor. Ularimizda bemalol biznes qilsa ham bo'ladi va katta fermalar uchun, chorvachilik uchun katta drabelkalarimiz bor. Baliqchilikka, chorvachilikka, parandachilikka qanaqa don mahsulotlarni o'ziga kerakli shaklda chiqarish kerak bo'lsa, biz o'zimizdagi drabelkalardan tavsiya qilaveramiz bemalol.
Xo'p, mana hurmatli obunachilar, sizlar uchun qisqa va lo'nda ma'lumotlarni berdik. Mana shunday drabelkalar, texnikalar kerak bo'lsa, mana shu Bau kompaniyasida raqamlarini qoldiramiz. Mana shunday texnikalarga kafolat ham berasizlar, to'g'rimi? Kafolatli, ishonchli, garantiyali narsa, zavod. Xo'p, O'zbekistonning 12 ta viloyati bo'ylab sizlarga Xudo xohlasa kelishtirilgan narxlarda, hamyonbop narxlarda mana shunaqa sifatli texnikalarni yetkazib beradi.